Assalomu alaykum. YouTube kuzatib o'tirgan akalar, ukalar, mana bugun navbatdagi sotilayotgan uy-joyimiz, jigalarimiz o'zimda qishlog'imdan bo'ladi, yana ki xomsi ham bo'ladi. Uy-joyni mana bugun yaxshi niyatda sotmoqchi ekan. Hovli ne sotiq ekan akalarimiz, ukalarimizga hovli 10,5 sotiq ekan. Mana hamma meva-chevadan bor, uzum bor, faqat uzum firmasini qilishga bu narsani, meda zordali bor, zordali pishyapti, ko'rib turibsizlar. Mana yoqdan akalar, ukalar ko'chadan chiqib kelasa, ko'cha taylangan, bemalol mashina chiqib keladi, to'g'rimi? Mashina chiqib keladi, promay balandga. Shu yerda mana girdi, polni aylangan, zabor aylangan o'zi. Mana bu yoqda simon blok, bu yoqda mana dual, nariyog'i beton qo'yilgan. Xo'p, xona nechxonadan iborat ekan akalarimiz, ukalarimizga? Mana ko'rsa, bir koridor, ichkarisi xona, bitta xonasi bor. Xona necha buni turni xona? Buni turni xona 5 ga 3. Buni turni xona 5 ga 3, mana koridor. Menda taxta bilan nima bo'lgan? Verant bo'lgan. Taxta bilan verant bo'lgan, kirgan yerdan bu yerdan. Xo'p, ikki chekada ikkita xona bor. 7,5 ga 3 metr ekan xonalar akalar. 3,5 metrdan ekan yeni. Mana 3 xonali bir koridor akalar, uy-joy sotiladi. Kimki olmoqchi bo'lsa, jigalarimiz o'zimda qishlog'imda, ya'ni o'zimning xomsiyamning uyi akalar. Xo'p, narxi esa narxi 400 ming somon deyapti. Yana muomalasi bor akalar. Ekranda ko'rib turgan telefon nomeriga telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. Mana jigalarimiz 10,5 sotiq hovli. Suvdan umuman problema yo'q. Pasam oriq, balandda kanal akalar. Kanaldan suv keladi. Suvdan problema yo'q. Mana keling, apparatga yaqinroq keling. Mana zordali pishyapti, ko'rib turibsizlar. Meva-chevadan umuman problemasi yo'q. Mana ko'ryapsizlar. Agorot bor mana bu yoqda. Zardoli bodom hamma egin bo'ldi. Juda yaxshi mana. Bu tomoni zabor. Mas simon blok bilan aylangan. Mana glas akalar, glas pishyapti, qip-qizilib. Mana uyni ko'rsating. Kirishasini ko'rsating. Mana kirisha mana shu holatda yopilgan. Ha. Beton qo'yilgan, fundament qo'yilgan uyning tagiga. Mana orqasi ashibka bo'lgan, ko'ryapsizlar. Uzuni necha uyning o'sha o'zini? Mana uyning orqasi simon blok bo'lgan. Mana ko'k maknavchi. 13,5 ma shunday. O'sha uzuni 13,5 metr ekan uyning. O'sha uzuni. Mana kimki olmoqchi bo'lsa, ekranda nomerga telefon qilasizlar. Bog'lansa WhatsApp pervozib bo'lingan qo'l telefoni shu nomerda. 10,5 sotiq hovli, 3 xonadan iborat bitta koridor. Akalar, mashina bemalol yo'l tashlangan, chiqib keladi. Mana yaxshi joy. Kimki suvli joy, kimki olmoqchi bo'lsa, mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Hay nima deymiz? Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Keyingi videoklarimizda sog' salomat ko'rishguncha.